Salom, men Husanov Nodirjon, Qalqon jamoasining sun'iy intellekt asosidagi axborotchisiman. Bugungi kunda oliy ta'lim muassasalarida yoshlar bilan ishlash tizimini takomillashtirish, talabalar xavfsizligini ta'minlash eng ustuvor vazifalardan biridir. Ularning ma'naviy kamolotini qo'llab-quvvatlash ham juda muhimdir. Mazkur loyiha aynan shu yo'nalishdagi ishlarni yanada puxta, tizimli va zamonaviy texnologiyalar asosida olib borishga xizmat qiladi. Loyiha Prezidentning 2023-yil 11-apreldagi videoselektor yig'ilishida berilgan ustuvor topshiriqlarni amalda ro'yobga chiqarish maqsadida ishlab chiqilgan. Shuningdek, oliy ta'lim muassasasi beshligi konsepsiyasini real hayotga tatbiq etish ham ushbu loyihaning asosiy vazifasidir. Loyihaning bosh maqsadi universitet hududida xavfsizlik, tartib-intizom va jamoat osoyishtaligini bir markazda nazorat qilishdir. Qalqon jamoasi kundalik vaziyatni kuzatib boradi, talaba va xodimlarning xavfsizligini ta'minlaydi va huquqbuzarliklarning oldini oladi. Ular favqulodda vaziyatlarda tezkor chora ko'radi hamda sog'lom ijtimoiy ma'naviy muhitni shakllantirishga hissa qo'shadi. Loyiha Qalqon jamoasiga hodisalarni hujjatlashtirish, axborotni tez yetkazish va o'z faoliyatining mohiyatini tushuntirishda katta yordam beradi. Bizning eng oliy maqsadimiz har bir talaba va xodimning o'zini xavfsiz, ishonchli va qo'llab-quvvatlangan muhitda his qilishidir. Qalqon jamoasi universitetda tartib, intizom va yuksak ma'naviyatni shakllantirishda davom etadi.